Bolalarda nechta, Ilhom aka? 2ta. Qarang, qarang, qanaqa zo'r. Nima ish qilasiz? Savdo sotiq. Mashalloh. Juda ham past tonda gapiryapman. Hammasi ham yopganman, ya'ni labdan ko'rmayapsiz, lekin eshityapsiz. Bu juda ham zo'r degani bu. Aka, tabriklaymiz. Rahmat sizlarga. Inshaalloh yana ham yaxshi bo'ladi. Ilhom aka, oldin eshitish qanaqa edi? Ancha past edi. Ikkalasi ham past edi. Ikkalasi ham past edi. Ko'p joyga bordingiz. Ko'p joyda muloqotda yuramiz. Gaplashsa, odam bilan yaxshi eshitmasa, o'zi odam xijolat bo'lib, uyalib, odamlarga qo'shilmay qolar ekansiz. Hozir Xudoga shukr zo'r. Operatsiyadan oldin boshqa doktorlarga borib ko'rdingizmi? Yo'q, boshqa doktorlarga bormadik. Biz ham tavsiya qildik Tavsiya qildi, internetdan kuzatib yurardik. Keyin keldingiz. To'g'ri, siz olsa keldik. Operatsiyadan keyin ancha farqi bor. Endi bu yog'i eshitmayotganda yo'q qiling. Endi bemorimizda ikki tomonlama o'sha eshitish pastligi, ya'ni otoskleroz tashxisi qo'yilgan. Hozir bu kod tashlagandan keyin doktor xuddi chap tarafim o'tib qolgandek bo'ldi dedilar hozir. Endi buni ma'nosi ikkalasi ham past bo'lgan. O'ngni tiklaganmiz va o'ngni hozir gubkasini olgandan keyin, o'ngni yaxshi eshitgandan keyin chapi xuddi bitib qolgandek tuyulyapti o'zlariga.